Assalomu alaykum, bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan aziz obunachilar, bormisiz, omonmisiz? Azizlar, hozirda biz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Mustaqillik ko'chasida joylashgan Centrum Holidays o'zining rasmiy litsenziyasiga ega bo'lgan tur firmasining rasmiy ofisiga kelganmiz. Azizlar, bu yerda biz sizlarga hozir umraga qayerdan qanday boriladi, narxlari qancha hamda sharoitlari qandayligi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Buning uchun siz layk, подписка bosib, umraga bormoqchi bo'lgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Biz video съёмка mizni boshladik. Xo'p, azizlar, hozirgi kunda 14 kundan iborat umra safarimiz. 14 kunlik umra safarida 2 kechayu 3 kunduz, 2 kechayu 3 kunduz Madinada hamda 11 kun Makkai Mukarramada bo'ladi, azizlar. Гостиница larimiz 4 yulduzli гостиница lar. Oraliq masofasi esa Madinada 250-300 metr, Makkada esa 800-900 metr oraliq masofada, azizlar. Makkada esa piyoda borsangiz ham bo'ladi hamda avtobuslarda ham borsangiz bo'ladi, azizlar. Undan tashqari, гостиница larimizning Madinada ikki mahal o'zbek milliy taomlari beriladi, azizlar. Makkada esa uch mahal o'zbek milliy taomlari beriladi, azizlar, hamda o'zbek oshpazlari tomonidan, inshaalloh, azizlar. Undan tashqari, sayohatlarimiz, ziyoratlarimiz ham bor, azizlar. Madinada Qiblatayn, Uhud tog'i, xurmo bog'lari hamda payg'ambarimizning ravzalariga ziyoratlar ham bor, azizlar. Makkada esa Hiro g'ori, Sabr g'ori, Jamorot, Mino, Muzalifa hamda qo'shimchasiga Qizil dengiz sayohati ham bor, azizlar. Albatta, malakali, tajribali ellikboshilar tomonidan, azizlar. Sizlarga qanday bog'lanamiz deydigan bo'lsangiz, uzoqroqda bo'lsangiz, WhatsApp, Telegram orqali aloqaga chiqing. Biz barcha qiziqtirgan savollaringizga javob beramiz. To'lov qilmoqchi bo'lsangiz, Umra Centrum Holidays rasmiy счёт raqamlarini beramiz. O'zingizga yaqin bo'lgan bank ofislaridan to'lov qilishingiz mumkin, azizlar. Agarda ofisingizga kelaman deydigan bo'lsangiz, Marg'ilonda, O'ramda joylashgan ofis, bemalol Centrum rasmiy kassalariga to'lov qilishingiz mumkin. Albatta, загран pasportingiz esdan chiqmagan holda, azizlar. Xo'p, undan tashqari, azizlar, agar siz Rossiyada, chet elda ishlayotgan bo'lsangiz, bizga aloqaga chiqsangiz, biz sizlarga uyingizga sertifikat olib borib, sizlarning nomingizdan tabriklar qilib kelishimiz mumkin, azizlar. Bemalol ekrangingizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling, o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob oling. Agar qo'ng'iroq qilsangiz, shaxsan o'zim javob beraman, azizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qancha, azizlar, 21, 28 iyulga Toshkent, Jidda yo'nalishli reyslarimiz bor. 22, 29 iyulga bo'lsa Toshkent, Farg'ona yo'nalishli reyslarimiz bor, azizlar. Bemalol ekrangingizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling, azizlar. Narxlariga keladigan bo'lsak, 1050 dollardan deb belgilangan narxlar. Qo'ng'iroq qilsangiz, chegirmalar qilib beramiz. 7 kishidan oshiq bo'lsangiz, albatta, azizlar. Undan tashqari, 7 kunlik umramiz ham bor, azizlar. 40 farz umramiz ham bor, azizlar. Bemalol ekrangingizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling, o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin, azizlar.